Dostlar, sizde mındamını? Min sizni görmey turam. Selam. Min sizni ko'ruma bek shod dostlar. Bu Shoyan tajribalar laboratoriyasi. Birde biz qiziqli tajribalar o'tkazamiz, fanniy oshishlar yasaymiz, ham moviqtirg'ish, bosh vatqishlar shishamiz. Siz hazırmı dostlar? Olaysa ketdik. Dostlar, men bugun da sizning uchun bir moviqtirg'ish, bosh vatqish hazırladim. İxtibar bilan qarag'iz ham tinglag'iz. Demak, ko'z oldingizga keltirigiz. Bu iki lift. Şuşu iki lift o'rnashgan yurtqa iki kız yoki iki malay, iki kishi kiradi. Haligi liftlar ikisi de birinchi qavatda turadilar. Ham tigi iki kishi kiralarda bir vaqtda şuşu liftlarni chaqirtadilar. Birinchi kishi bu liftga o'tira, ikkinchisi bu liftga o'tira. Birinchi kishiga 3-qavatga minirga kerak. Ikkinchi kishiga 9-qavatga minirga kerak. Tag'in bir qat qavatlaydi. Birinchi kishiga 3-qavatga minirga kerak, ikkinchi kishiga 9-qavatga minirga kerak. Ular bir vaqtda qo'zg'alalar. Do'stlar, İxtibar bilan so'rovni tinglag'iz. Birinchi kishi ikkinchisine qaraganda o'zine kerakli qatqa necha martaba tezroq minib yetishak. Tag'in bir qat qavatlayman. Birinchi kishiga 3-qatqa minirga kerak, ikkinchi kishiga 9-qatqa minirga kerak. Ya do'stlar, bugungi bosh vatqishimni shisha olarsizmi ekan? Olarsız endi albatta. Men sizda shekillanmaydi. Lekin o'ylab qararga birozgina vaqt beram. Ya do'stlar, bu bosh vatqishimni shisha oldingizmi? Shisha oldingizmi ne? Aferin dostlar. Siz beni her günü tan kaldırasız. Aferin. Lekin elgi bosh vatqishni shisha olmaganlar da bardır. Eydegiz, olarga javobni aytdik. Elgi iki lift o'rnashgan yurtqa iki kishi kiradi. Birinchi kishi elgi liftga o'tira, ikkinchisi munusida. Elgi liftlar ikisi de birinchi qavatda o'rnashgan. Lekin birinchi kishiga 3-qavatga minirga kerak, ikkinchisine 9-qavatga. Demak, so'rov mundayroq. Birinchi kishi ikkinchisine qaraganda o'zine kerakli qavatga necha martaba tezroq minib yetishak. Do'stlar, sizning borig'izda 9ni 3ga bo'lgandir endi, shulay bit. Natijada siz birinchi kishi ikkinchisine qaraganda 3 martaba tezroq minib yetadi degansizdir. Lekin bu durust javob tugil. Eydegiz hozir birgalab o'ylab qaraylik hali. Haligi liftlar birinchi qavatda turadilar. Demak, birinchi kishiga 2 qavat minirga kerak. İkinci kishiga 8 qavat minirga kerak. Hozir do'stlar, sizning javobingiz nenda bo'lar ekansa? Durust, biz 8ni 2ga bo'lamiz-da. Javob 4 kelib chiqadi. Angladingizmi do'stlar? Haligi bosh vatqishni shishganda men sizga barliq shartlarni da aytib bitirmadim. Şuna ko'ra sizning javobingiz durust bo'lmadi. Do'stlar, har bir bosh vatqishni shishganda terantin o'ylag'iz. Ham hech shaksiz durust javobni bilirsiz. Ya do'stlar, o'shadimi sizga bugungi bosh vatqish? O'shasa, men bunday bosh vatqishlar ko'rsatuvimni kelasi topshiriqlarda da davom etaman. Shunga ko'ra bizni qaramay qolmag'iz do'stlar. Amin, elga sizning bilan sog' bo'lasham. Kelasi uchrashuvlarga qadar xush-xush.